بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله عز وجل قرآن ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم حقدا استغفر الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ده محمد قد من الزبلان 12 darsni bu yog'ida mana shu rahmat degan kalimani tafsirini ko'rib chiqyapmiz. Dinimiz rahmat dini. Dinimiz yengillik dini. Dinimiz azob mashaqqat, odamlarni qiyinchilikka tiqadigan din emas. 3-chi bobimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ummatiga ibodat maydonida ko'rsatgan rahmati deb nomlanadi. Ana shu bobni 1-chi bo'limi namoz va Qur'on tilovatidagi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ummatiga bo'lgan rahmati deb nomlandi. Bugun ana shu darsning 2-chi bo'limini o'qiymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning roza amalida bo'lgan ummatiga rahmat. Rasululloh ummatiga namozda, Qur'on tilovatida rahm shafqatli bo'lganidek, roza amallarida ham rahmatli bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Ramazondan boshqa kunlarda paydarpay roza tutardi. Ammo ummatini bunday qilishlikdan qaytaradi. Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rozani uzluksiz tutishdan man qilib ummatiga rahmat qildi. Axir o'zingiz tutasiz-ku yo Rasululloh, paydarpay roza tutasiz-ku deganida payg'ambarimiz aytdilar, bu hadis Imom Buxoriy va Muslimdan Inni lastu ka hayatikum. Inni yut'imuni Rabbi va yasqini. Men sizlarda qamasman. Ya'ni sizlar menda qamassizlar. Albatta meni Parvardigorim yediradi va sug'oradi dedi. Bu o'rinda qaytarilgan bu roza, ya'ni bu bunday roza tutishdan qaytarishlik ummatga faqatgina rahmat yuzasidan bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilardi, ummatining ichida uzmasdan kunlik paydarpay rozani tutishlikka qodir odamlar borligini. Boradi shunaqa odamlar tuta oladi. Ammo payg'ambarimiz yana bunday roza tutishlik musulmonlarni mashaqqatga kirgizishligini ham biladi. Mashaqqatni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday ishdan qaytargan. Rasululloh musulmonlar roza tutar ekan qiylanishligini xohlamasin. Shuning uchun saharlikni kechroq vaqtga, oxirgi vaqtga oborib qilishlikni Iftorni esa avvalgi vaqtda tezroq ro'zani ochishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xohlar edi. Payg'ambarimiz aytadilar: "La yazalun nasu bi khayrin ma ajjalul fitr." Buxoriy va Muslimdan bu hadis ham. Modomiki odamlar iftorni shoshiltirar ekanlar, yaxshilikda bo'ladilar. Tezroq iftor qilyaptimi odamlar? Demak, bular xayriyatda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam saharlik qilishlikka ham buyurdi. Bu ham rahmat edi. Tasahharu fa inna fi s-suhuri baraka Buxoriy va Muslimda saharlik qilinglar zero saharlikda barakot bor dedi. Mana saharlikda eng oxirgi vaqtiga taqab qilinsa, demak mana shu saharlikning quvvati uzoqroq muddatga yetadi. Endi kimdir "men saharlik qilmasdan ham tutaveraman" deyotgan bo'lsa, ehtimol jasadi shuni ko'taradi. Ammo bunday qilishligi noto'g'ri. Rasululloh aytdilar, saharlik qilinglar. Siz bilan bizdan jismonan baquvvat bo'lgan, jasadi quvvatli bo'lgan, 30 ta kishini quvvati bo'lgan Rasululloh nima qilgan? Saharlik qilgan. Demak, saharlik qilmaslik kishini mashaqqatga yetar ekanligi uchun payg'ambarimiz saharlik qilishlikka siz bilan bizni buyurgan. Malik ibn Amr ibn Atiya Oysha onamizdan savol so'radi. Malik ibn Amr aytadi Oysha onamizga, "Biz oramizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ikkita sahobasi bor. Ulardan bittasi saharligini kechiktiradi, iftorligini shoshiltiradi. Yana bittasi saharligini shoshiltiradi, iftorni kechiktiradi. Orqaga cho'zib yuboradi iftor qilishlikni. Qaysinisi to'g'ri?" deb so'radi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallamning xulqi haqida ko'proq xabardor bo'lgan kishi bu Oysha onamiz roziyallohu anha. Oysha onamiz so'radilar, ularni qaysinisi iftorni shoshiltirib, saharligini kechga suradi dedi. Ya'ni oxirgi vaqtga borib saharlik qiladi. Men
Abdulloh ibn Mas'ud deb javob berdi. Shunda o'shanam zotlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday qilar edilar dedi. Demak, roza tutishdan maqsad odamlarni qiynash emas, azobga kirgizishlik emas. Alloh aytadi: "Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum." Agar shukr qilib iymonli bo'lsanglar, Alloh sizlarni nega azoblasin? Demak, bu ibodatlarni, Allohning buyruqlarini bajarishidan maqsad odamlarni mashaqqat yetkazishlik emas. Maqsad iymon va sinov. Maqsad tasdiqlash, ergashish. Iymon bo'ldimi? Iymon keltirildi. Bo'yin sunildimi? Bo'yin. Maqsad shu. Maqsad shu. Hadisga qaytadigan bo'lsak, Rasululloh islomda tutiladigan ro'zani muddatini belgilab bermadi. Balki iftorni ertaroq qilinglar deb yana buyurdi ham. Modomiki bir odam paydar-pay ulavormasa, iftorni kechiktirishi mumkin. Masalan, nafl roza tutadigan bo'lsa, bugun tutdi, ertaga tutmaydi. Bugungi tutgan bir kunlik rozasini iftorini ham kechirishlikka haqqi yo'q. Chunki qiylanadi. Iftor vaqti bo'ldimi? Og'iz ochilgan bo'ldimi? Tezroq jasadiga bir narsa yesin. Jonini nima qilmasin? Qiylanmasin. Shuning uchun payg'ambarimiz aytibdilar, iftorda shoshiltiryaptimi? Demak, xayriyatda. Saharlik qilinglar, chunki unda nima bor? Barakot bor. Agar kimdir Ramazondan boshqa bir kunlarda ro'zani bir kunni ikkinchi kunga ulab, paydar-pay tutsa, bu odamning hukmi nima bo'ladi? Shunday ro'zani tutgan kishi haqida sahobalar payg'ambarimizdan so'raganlarida Rasululloh aytdilar, unday kishi ro'za ham tutmadi, iftor ham qilmadi dedi. Anglang. Ha, o'zining ixtiyori emasmidi? Yo, o'zining ixtiyori emas ekan. Kuchi yetgandan keyin tutolmaydimi padriyat bir 10 kun? Yo, mumkin emas ekan. Xuddi bir odam men uxlamasdan ibodat qilaman desa payg'ambarimiz buni inkor qilgandek. Ayollarga uylanmayman desa buni inkor qilgandek. Inson mashaqqatga kiryaptimi bir ibodatni qilib? Demak, bu noto'g'ri bu. Bu noto'g'ri. Ya'ni bu odam ro'zasi makruh mazmun go'yo ro'za tutmagan. Har kuni ro'za tutishlik haqida Abdulloh ibn Amr ibn al-As roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rtasida bo'lgan suhbat mashhur. Abdulloh ibn Amr ibn al-As o'tgan darsimizda ham bu kishini aytib o'tgan bo'ldik. Umrimi oxirigacha kunduzi ro'zador, tunlari bedor bo'laman degan so'zi payg'ambarimizga yetib keldi. Shunda payg'ambarimiz u kishini chaqirib, shu so'zni sen aytdingmi? Ha, aytdim Rasululloh dedi. Rasululloh aytdilar, albatta sen bunga qodir bo'la olmaysan. Roza tut, iftor qil, kechalari uxla, qoyim bo'l. Oyda 3 kun roza tut. Albatta hasanotlar 10 mislichadir. O'sha narsa, ya'ni 3 kun tutishliging. Har bitta hasanot 10 barobar berilsa, 30 kun roza tutgan bilan barobar bo'ladi dedi. Bir kun tutma, bir kun tutma. Ba'zi kechalarda uxlab, ba'zi kechalarda uxlamay namoz o'qi. Joningni qiynama dedi. Abdulloh ibn Amr, ya Rasululloh, men bundan afzalrog'iga toqat qilaman dedi. 3 kundan ko'proq tuta olaman. Payg'ambarimiz aytdilar, bir kun roza tut, bir kun tutma. Bu Davud alayhissalomning rozasi. Va u eng odil roza. Bir kun tutib, bir kun tutmasin. Abdulloh ibn Amr, men bundan afzalrog'iga qodirman dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, bundan afzali bo'lmaydi dedi. Demak, ro'zani eng afzalini, nafl ro'zani eng afzalini tutmoqchi bo'lgan odam bir kun tutib, bir kun tutmasligi kerak. Abdulloh ibn Amr aytadi, Rasululloh aytgan 3 kunni qabul qilishligim men uchun oilam va molimdan ko'ra menga mahbubroq dedi. Abdulloh ibn Amr so'rayotgan ro'zadagi ziyodalik yaxshilik emas, aksincha zarar bo'lyapti. To'g'ri ish emas, aksincha adashlik bo'lyapti. Mana shu narsa meni sunnatim deyapti Rasululloh. Kim meni sunnatimdan yuz o'girsa, bas u mendan mas. Chunki Abdulloh ibn Amr ibn al-As hozir yosh, mana shu savolni so'rayotganda yosh. Shunday qila oladi, bir kun tutib, bir kun tutmaydi. Kunda tuta oladi, kun ora. Ammo ertaga yoshi ulg'ayadi. U quvvat ketadi. U salomatchilik ko'tarmay qo'yadi.
ro'zadek ulug' ibodatni tutishlikka yoshu qari, erkak yo ayol, ochu to'q qodir bo'lishligi kerak. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu nafil ibodatni qilishlikda hammani imkoniyatini tenglab qo'yibdi. Shuning uchun o'z boshimcha qilib oshirmaylik. O'zi baraka degan darslarda o'tganmiz bundan bir 6 yil burun. Baraka nima desa ko'p degani deyiladi. Tasad bergani biroq bir dam olgani bir pansionatga borib, haligi griyasidami, suvdami yotish kerak ekan, doktor 15 minut yotasan deb belgilab bersa, medsestrasiga pul berib yurib, yarim soatlar yotib, bitta kasalini ikkita qilib kelgan ekan. Ko'ring, hatto shu tabobatda ham aytilgan narsadan ziyoda qilinsa, shuni tushunaylik. Ko'paytirish degani albatta shuning uchun ko'p degani ibodat degani. Albatta to'g'ri, albatta yaxshi degani emas. Ibodat maydonida nima to'g'ri? Rasululloh nimani ko'rsatgan bo'lsa, to'g'ri sollallohu alayhi vasallam mana shu narsa to'g'ri. Salmon Farsi, Abu Dardo roziyallohu anhu. Bu ikki kishini ulug' sahobani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birodar tushuntirib qo'ygan. Bir kuni Salmon Farsi Abu Dardoning uyiga kelsa, hali hijob farz bo'lmagan edi bu paytda. Abu Dardoning ayoli uyda o'ziga qaramay qo'ygan, o'zini tashlab olgan holda ko'rdi. "Sizga nima bo'ldi? Bunday ahvolga tushib ketibsiz?" dedi. O'ziga qaramay qo'ygan, aro bermay qo'ygan. "Ha, birodaringiz Abu Dardoni dunyoda hech qanaqa hojati yo'q" dedi. "Kunduzlari ro'zador, tunlari bedor" dedi. Ya'ni eri uchun ziynatlanmay qo'ygan. Keyin sal turib Abu Dardo keldi. O'tirib ovqatlanishmoqchi bo'lganida Abu Dardo "Men ro'zadorman" dedi. Salmon Farsi aytdi, "Siz yemasiz, men ham yemayman" dedi. O'tirib bir yalashib yeyishdi. So'ngra kechani kelasi bilan qoyim qildi kala sahoba. Shundan keyin Salmon roziyallohu anhu musulmon kishining ustida qanday haqlar, kimlarning haqlari borligini bu kishiga bir eslatib qo'ydi. "Albatta sening ustingda Robbingning haqqi bor. Sening ustingda joningning haqqi bor. Sening ustingda ahlingning haqqi bor. Har bitta haq egasini ado qilgin" dedi. Salmon roziyallohu anhu bu so'zini payg'ambarimiz eshitib turib, "Sadaqa Salmon. Salmon to'g'ri aytibdi" dedi. Ko'ring, insonning ustida odamlarda haqqi bor. Qo'lidan kelsa yordam berish kerak, nasihat qilish kerak, puli bo'lsa pulini berish kerak, og'iri bo'lsa ko'tarib qo'yishligi kerak. O'zini jonini haqqi bor. Charchaganda dam oltirish kerak, kasal bo'lganda davolashligi kerak. Lekin inson ustidagi eng katta haq nima baribir? Allohning haqqi. Ammo Allohning haqqini ibodatda bajaraman deb bandalarda haqqi zoya bo'lib ketayotgan bo'lsa, demak bu kishi haddidan oshib ketibdi. Kunduzi ro'za tutsa, kechasi uxlamasa, ayolning haqqi nima bo'ladi? Demak, qaraylar-da, siz bilan bizga farz qilingan ibodatlarchi, farz qilgan ibodatni o'zini olingda. Agar shuni qilsak, atrofimizdagi hech kim haqqi poymol bo'lmaydi. Nima demadinglar? Qarang, farz amallar Alloh taolo qilishimizni shart deb qo'ygan ishlarni qarasak, birortasi yonimizdagilarning haqqini yeyishlikka sabab bo'lmaydi. Endi nafil bo'lgan ibodatlarda Alloh taolo ixtiyorimizga qo'yib qo'ydi. Ammo shu ixtiyor ham agar boshqalarning haqqini yeyishlikka sabab bo'lsa, bu nima ekan? Noto'g'ri ixtiyor ekan. Roza amallarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ummatiga bo'lgan rahmatini gaplashdik. Mana endi 3-chi bob Rasulullohni ibodat maydonida ummatiga bo'lgan rahmatini 3-chi bo'lim. Sadaqa amallarida ummatiga bo'lgan rahmat. Payg'ambarimiz qarilarga rahim shafqat ko'rsatdi, o'qidik. Yosh bolalarga shafqat ko'rsatdi, o'qidik. Kambag'allarga, boylarga qanaqa rahim shafqat bo'lishi mumkin? Shariatimiz birodarlar nafaqat kambag'allarga, boylarga ham rahim shafqat ko'rsatadi. Ajib, qanaqa shafqat bo'lishi mumkin? Fransuz sharqshunosi Jullem shunday deydi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummatini og'ir soliqlardan ozod qildi. Shu bilan ularni yuksalish va obod bo'lish yo'liga ko'tardi. Nimadan ozod bo'lar ekan?
malodan. Tarix davomida insoniyat boshidan juda ko'p qiyinchiliklarni o'tkazgan. Kasallik, urushlar, issiq sovuqlar, yetishmovchilik, ocharchilik, vabo. Lekin mana shu mashaqqatlarning ustiga shu xalqlar yashab turgan davlatlarning rahbarlari toqatlari ko'tarmaydigan sog'liqlarni solishgan. O'zi tarixni qarasak-chi, qo'zg'onlarning juda ko'pi ana shu davlat podshosi xalqiga sog'liqni ko'tarib olganda bo'lgan ekan. Xalq toqat qila olmaydigan darajada sog'liqni ko'tarib yuborgandan keyin xalq qo'zg'olon qilgan ekan. Ammo birodarlar, soliq to'lash kerak narsa. Soliq zarur narsa. Chunki davlatni birodarlar yuksalishi mana shu soliqqa bog'liq. Masalan, chegara qo'shinlarini qo'riqlaydigan askarlarga oylik qayerdan beriladi? Mana shu tabobatda xizmatni qilib yurganlar, oylikchilar qayerdan oladi oylikni? Demak, soliqni to'lashlik davlatga, davlat uchun zarur narsa. Har bitta davlatda shunday ishlar borki, faqat shu soliqlarni hisobiga bo'ladi. Soliqlar to'lansa, mamlakat, yurt obod bo'ladi. Bu haq narsa, to'lashlik kerak ukalar. Modamiki shu davlatda yashayapmizmi, shu davlat qo'ygan soliq to'lashlik kerak. Bu davlatning yuksalishiga kerak bo'lgan narsa. Pasobiya qayerdan beriladi? Pensiya qayerdan beriladi? Bundan qochish kerak emas, buni to'lash kerak birodarlar. Bergan nalogiylar, soliqlarchi, o'sha otalarga pensiya bo'lib keladi, bolalarga bu davlatni siz bilan biz ustimizdagi haqqi. Ammo hozirda ko'p mamlakatlar borki, u yurtlarda xalqning ustiga qo'yilgan soliqning darajasi shunday kattaki, insonni e'tiborini tortadi. Masalan, Daniyada birodarlar yillik daromadni 68%ini soliq qilib to'lashlik kerak ekan badavlat odamlar. Boshqacha qilib aytganda, bir yilda 100 so'm pul topsa, shuni 68 so'mini soliq qilib to'lash kerak ekan. Mana hozir bir qancha mamlakatlarda aka bilan undagi nalodi protsentini aytaman. Shvetsiyada 56.4%. Belgiyada 53.7%. Niderlandiyada 52%. Avstriyada 50%. Mana shu Yevropa xalqlarining nalodi eng ozi Portugaliyada 23% ekan, Maltada 20% ekan. Islomda qancha? 2.5%. Boylarga shafqat shu yerda birodarlar. Yana qarang, bu 2.5%ni to'lab qo'ysa Alloh taolo savdosiga, puliga aralashib qolgan harom xarish, shubhali narsalarni poklaydi. Molini balodan saqlaydi, molini unib o'stiradi. Yurtiga barakot, xayriyat beradi. Nechi foiz? Boylarga ham islom shafqat qilar ekanmi? Birodarlar, 50%ini berasan desa, nima qilardinglar? Shariatimizda agar shunday bo'lganda nima derdinglar? Alloh taolo 2.5%ini so'rayapti. Shariatimiz ahli davlat bo'lgan kishilarga nima qilyapti? Rahmat degan ekan, shafqat qilyapti. Soliqni to'lash, birodarlar, xalqqa infoq ihson qilishlik muhim ishlardan har bir davlatda. Shuning uchun Qur'on va sunnatda infoq qilishlik haqida juda ko'p oyatlar va hadislar kelgan. Qayerda bor bunday rahmat? Islomda bor, birodarlar. Dinimiz rahmat deydi. Dinimiz rahmat deydi. O'zi kim beradi u pulni deng? Men deydi, o'zimni mehnatim bilan topdim, mana shu bil. Rasa topding-da sen. Senga o'xshab mehnat qilayotganlarga kelmayapti-yu. Alloh beru. Birodarlar, tushuninglar, kambag'allik ham sinov, boylik ham sinov. Kambag'allik jazo emas, boylik mukofot emas. Xo'p, mavzuga qaytamiz. Infoq qilishlik o'ta muhim masala bo'lishiga qaramasdan, Alloh taoloning rahmatidan zakot bor yo'g'i kishini molini 2.5%ni tashkil qildi. Bu Alloh tomonidan berilgan katta rahmat bo'ldi. Shuning uchun 2.5%, ammo agar boy badavlat kishilar bundan ortiqroq infoq qilmoqchi bo'lsa, nafl sadaqatlar eshiklari ochiq. Juda ko'p nafl sadaqa qilish eshiklari. Ammo zakotni 2.6% beraman deya olmaydi. Men qo'lim ochiq, men 5% zakot beraman desa, bu bidiyat bo'ladi bu.
Sadaqa qilishlik, nafl sadaqa qilishlik shubhasiz maqtovli ishlardan. Ammo shunday bo'lsa ham payg'ambarimiz ummatiga rahmat qilib, mana shu nafl sadaqani ham cheklab o'lchab berdi. Toki badavlat odam qilayotgan infog'ini haddan oshirib yuborib malollanib ketmasin. Haddan ortiq ehson qilib, qo'lidan dunyosi ketib qolmasin, malomatga qolmasin. Keyinchalik shu ishdan to'xtab qolmasin. Chunki Alloh taologa eng suyukli amal qaysi edi? Ozroq bo'lsa ham davomiy bo'lgan. Nafs sadaqotlarni chegarasi bo'lishligi haqida. Mana Ka'b ibn Malik roziyallohu anhu Tabuk g'azotiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqqanida chiqmaganini. Nafsi zaiflik qilib, xurmo endi pishgan payt edi, odamlar shu xurmolarga qalbi bog'lanib turganida, endi tirishchilik bo'ladigan payt edi, sezonida. Chiqmadi. Shunda payg'ambarimiz Tabuk g'azotdan qaytib kelganidan keyin mana shunday bir chiqmasdan Madinada qolgan odamlar kelib uzr aytishni boshlashdi. Kim rost gapirdi, kim yolg'on gapirdi, xullas payg'ambarimiz ularni uzrlarini qabul qildi. Shunda Ka'b ibn Malik roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga keldida to'g'risini aytdi. Yalqonlik qildim, nafsim zaiflik qildi, molimni tashlab ketgim kelmadi dedi. Endi mana shu qilgan xatoyimni Alloh kechirishini xohlayman. Qilgan tavbamni rost ekanligini dalili dedi. Mana shu molimni hammasi Alloh yo'lida sadaqa dedi. Qancha moli davlatim bo'lsa, hammasini Alloh yo'lida infoq qilishligim tavbamni rost ekanligini dalili dedi. Shu pulni deb qoldimmi? Shu dunyoni meni qoldirdimiz bilan birga chiqishlikdan? Shunda payg'ambarimiz nima dedi? Amsika alayka ba'da malik fa huwa khayrun lak. Buxoriy va Muslimda. Molingni bir qismini olib qol. Bas shu narsa sen uchun yaxshiroq dedi. Hammasini berib yuboraman desa nima demayapti? Xo'p, berib yubor demayapti. Chunki bu o'rinda qaranglar. Rasululloh Ka'b ibn Malikka Ka'b ibn Malik o'ziga bo'lgan rahmatidan ko'ra rahimliroq bo'ldi. Payg'ambarimiz Ka'bga rahim qildi. Ka'bning oilasiga rahim qildi. Hozir Ka'b ibn Malik hissiyotga kirib, shu bir jumbushga kelgan paytda ichi shat berib yuboraman deyapti. Ammo bu qarori keyin u kishini pushaymon yoborib qo'ymaydimi? Hamma yog'ini berib yuborib turib, ertaga kambag'al faqir bo'lib qolganda shu qilgan ishini noto'g'ri bo'lganligini tushunmaydimi? Foydasiga bo'ladimi, zararigami? Tushunalarga birodarlar. Olib qol o'zingga deyapti. Shuning uchun nafs sadaqotlar ham yo'lida bo'lishi kerak. Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu. U kishi Hajjatul Vado'da qattiq kasal bo'lib qoldi. Bu hadis Buxoriy va Muslim, Termiziy, Abu Dovud, Ahmaddan. To'shak yotib qoldida o'lib qolaman deb o'yladi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini ziyoratiga keldi. Sa'd aytadi: Hajjatul Vado'da qattiq kasal bo'ldi. Rasululloh meni ziyoratimga keldi. Men Rasulullohga qarab, menga siz ko'rib turgan narsa yetdi. Men badavlat kishiman. Merosxo'r va faqat bitta qizim bor. Bitta qizim menga merosxo'r. Molimni 3dan 2sini sadaqa qilib yuboraymi dedi. Qala Rasululloh: "La." Yo'q dedi Rasululloh. Yarmini dedim. Rasululloh yo'q dedi. 3dan 1ini sadaqa qilib yuboraymi dedi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Qala sulusu kasir. Antada'a warasataka aghniya'a khayrun min antadarahum 'alatan yatakaffafuna an-nas." Yo'q dedi payg'ambarimiz. 3dan 1i ham ko'p. Merosxo'rlaringni odamlardan hojatlarini so'rab yuradigan faqir holda qo'yib ketganingdan ko'ra ularni badavlat holatda tashlab ketganing yaxshiroq dedi. Bolachaqaga hech narsani qoldirmaslik kerak emas birodarlar. Bolachaqani faqir holda qoldirib ketganingdan ko'ra qo'lida ozgina davlati bilan qoldirganing yaxshi. Chunki qo'li uzunroq bo'lgan, qorni to'q bo'lgan odam ibodatda hayoli bo'linmay ibodatini qiladi. Odamlardan yordam so'rayotgan faqir bo'lib qoldirgandan ko'ra davlatman qilib qoldirib kelsang, atrofidagilarga foydasi tegadi.
وَلَنْ تُنْفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللّٰهِ اِلَّا اُجِّرْتَ عَلَيْهَا حَتَّى مَا تَجْعَلُ ف۪ي اِمْرَاتِكِ Allah'ın yüzünü istab kılgen her bir nafakan için acir olasan. Hatta ayağını ağzı getirken tam için hem savap olasan dedi. Demek ümmet her kança infak, ihsange muhtaç bozayan, ihsan kılıyken adam kolu da devletinin bir kısmını apkalıştığı gerek. Hemmesini bir şey doğurmaz. Peygamberimiz belgiler verdi. Üçten biri ne dedi? Lekin şu yan köp. Ailege sarf kılıngan pul biraderler. Hem sadaka. Özü bizde sadaka da gene fakat begonaga verilgen pul çünün dedi, doğru mu? Biraderler gözümüzü katta açıyla. Ayolumuzga, farzandlarımızga sarf kılıngan pulumuz ham sadaka hisoblanadi. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Ve dinarun anfaqtahu fi raqaba. Ve dinarun tasaddaqta bihi ala miskin. Ve dinarun anfaqtahu ala ahlik. A'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Bu hadis İmam Muslim ve Ahmed'den. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem infak kılışı hak edilme dedi. Allah yolunda verilgen bir dinar. Kuluna azat kılış için verilgen bir dinar. Miskinge verilgen bir dinar. Aileyinge sarf kılgan bir dinar. Bularını içinde acır olurağı aileyinge sarf kılgan dinar. Demek üyümüzge sarf kılgan pulumuzdan buradalar sadaka onu da ötedi. Ve bana şunu acırı başkalardan göre köprağı buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetige bu infak-ı ihsan meselesi de kürsetken rahim şafkati yine bir mevkif. Abu Hurayra raziyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka kılıyorlar dedi. Bir adam etti ya Resulallah mende bir dinar var dedi. Peygamberimiz ettiler tasaddaq bihi ala nefsik. Özünge sarfla dedi. Özünge sarfla. Ve indi ahar. Yine bir dinar var dedi. Tasaddaq bihi ala zavcatik. Onu ayalinge sarf kıl dedi. Kala indi ahar, yana bir dinar var dedi. Tasaddaq bihi ala baledik. Balenge sadaka kıl, balenge ver dedi. Ve indi ahar, yana var bir dinar dedi. Peygamberimiz ona tasaddaq bihi ala hadimik. Hizmetkarınge sarf kıl dedi. Yana bir dinar var dedi. Ve anta absaru bihi. Sen özün bilesen onu kayge sarflaşın. Qarayay birodalar, o'sha o'zidan, ayolidan, farzandidan, xizmatkoridan oshib qolgan yana bir dinorini nima deyapti? Uni o'zing bilasan deyapti. Ehtimol uyiga kerakdir biror narsa. Ehtimol uyiga bir jihoz olish kerakdir. Uydagi sharoitni ozgina kengaytirish kerakdir. Oshxona qilish kerakdir. Ha? Uyini sal istodigan bir jihoz olish kerakdir. Sen o'zing uni biluvchi bo'lsan, qayerga sarflashing? Bu hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki tane nasıl işare kıldı. Birincisi özünge sadaka kıl, ayolinge, farzandinge, hadiminge. İtibar bilsek sadaka kıl diyordu. Özü erkek kişi üyüge sarp kılıçlığı gerek. Erkekteki vacib iş bala çakanı bakışı. Ama şunu yiyen Peygamberimiz ne yaptı? Sadaka buladı diyordu. Ta ki kembeğal adam aşçı pulum yok sadaka kılama yapman degen hıcalat yapamazsın. Demek üyge sarflayken zannın beken biraderler. En zor sadakayken. Biraderler, hayat uçuratı kolamız, ayrım davlatı özü yeterli, konu tok adamlar diyen, turmuşu, şu davlatı yereşe bu mekanı yeni görmemiz. Yürüş duruşudan, bala çakasıdan, bunlar şunu yapsalar ne demek ki? Allah da Allah biraderler bir bandaki nimet vergen bulsa, şunu asarını şu bandanın hayatı da körüştü halar iken, bu rüyage koca körsün gibi demek istemez misiniz? Bar mı bar diye yesin, bar mı bar diye kiysin, bala çakası gibi yaş sarıp aracak kısın, üyünü kolaya kısın, ısı kısın, salkın kısın yazdı. Yok da kalmaz, çünkü ne gibi verdi? Sen bala çakası gibi yaşlı sarıp aracak, bala çakası gibi şarait gibi vergin de gene. İşte ayollar kıyılanmıyorken, üy işlerini kıyandır. Şerait kıyılıştık biz ilkemizdeki vacip iken. Eğer kolumuzda bosa. Demek birinci işare Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üyüge sarıp kılınkenden sen emrilmedi yaptı. İkinciden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem
oshib qolgan oxirgi dinorni uni falon joyga ber demadi. O'zing bilasan dedi. O'zing bilasan dedi. Ana shu ehtiyojlardan oshib qolgandan keyin infoq qiladi tashqariga birodarlar. Avval o'zingga sarf qil, xotinga sarf qil, oilaga sarf qil, oshib qolsa keyin tashqariga. Avval kimni tuzatishimiz kerak ekan biz? Darsimizni Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu bilan ayoli Zaynab o'rtasida bo'lgan bahs bilan nihoyalaymiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kunlarida birida sadaqa qilishlikka musulmonlarni shijoatlantirdi. Bu hadis Buxoriydan. Abdulloh ibn Mas'udning ayoli Zaynab payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga keldida, "Ya Nabiyolloh" dedi. "Bugun siz sadaqa qilishga buyurdingiz. Menda bitta taqinchoq bor edi. Uni sadaqa qilmoqchi bo'ldim." Ibn Mas'ud, ya'ni eri, "U narsani menga yoki bolangga berganing to'g'riroq bo'ladi", deyapti. Bitta taqinchoq borishcha, "Shuni sadaqa qilmoqchi bo'ldi", eri aytayapti, "Menga berganing to'g'riroq bo'ladi, yo bolangga berganing to'g'riroq bo'ladi", deyapti. Payg'ambarimiz aytdilar, "Sadaqa ibn Mas'udin, zawjuki va baladuki ahaqqu min man tasaddaqti bihi alayhi." Ibn Mas'ud to'g'ri aytibdi dedi. Sizi eriniz bilan farzandingiz shu narsani ularga berishligingizga haqliroq bo'lgan odamlar dedi. Chunki birodarlar Ibn Mas'ud faqir odam edi. Ayolini davlati bor edi. Modomiki nafas sadaqa qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, o'ziga yaqin bo'lganlarga bersin, deyapti. Ro'zg'orda tervatishlik, oilani boqishlik albatta erkak kishining erkasidagi vazifa. Agar er qo'li kalta bo'lsa, daromadi oz bo'lsa, ayolni o'zini mustaqil davlati bo'ladigan bo'lsa, eriga yordam berishligi mumkin. Mumkin. Uyinda ehtiyoj bo'lib turib tashqariga berma deyapti kim? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Shuning uchun birodarlar, islom odamlarni mollarini musodara qiladigan, boyliklarni yeb tugatadigan, imkoniyatlarni yo'qqa chiqaradigan din emas. Muvozanat, tenglik va shomillik dini. Bu din birodarlar, shariatimiz kishini ikki dunyoda saodatli yashashligini xohlaydi. Inson infoq ihsonni ortiqcha qilishlik evaziga agar moddiy qiyinchilikka kiradigan bo'lsa, bunday infoq ihsonni to'xtatishligi kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.